Ot, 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 ot. İyi ana Hasan Husan'dan qara. Yomon bir-biriga o'xshaydi. Ha, umuman ajratib bo'lmaydi. Hech qanaqa, umuman o'xshamaymiz. To'g'rimi, Husan? Ha, to'g'ri. Men sal chiroyliroqman. Men o'zimga o'xshayman. Egizaklar bunaqa gaplarni eshitaverib o'rganib ketgan bo'ladi. Lekin har doim ham seni kimgadir o'xshatishlari yoqavermas ekan. Aka qarang menga 8 ta manti, osh, 10 ta shashlik, qozon kabob, norin, ko'za sho'rva, mastava, qaynatma sho'rva, lag'mon bilan keyin salat berasiz, xo'p? Uy, namuncha Hasan, mehmon keladimi? Yo'q, bitta o'zimga. Tezroq olib keling. Aha, hop. Ko'proq ovqat yesam semirib ketaman, keyin umuman bir-birimizga o'xshamay qolamiz. Ha, mayli, bir maza qilarkanmiz-da. Hi, sen yemaysan, sen endi dieta qilishing kerak. Uf, Hasan tezroq bo'l, men kiyimingni kiy, ketdik. Bugundan boshlab men sen bilan bir xil kiyinmoqchi emasman. Tushundingmi? Kachok bo'lsam, umuman bir-birimizga o'xshamay qolamiz. Sen hozir xurrak yotib uxlab yotgan bo'lsa kerak. Assalomu alaykum. Aka, soch kalga oling. Nima Hasan, tinchlikmi? Ko'p gapirmang, oling. Xo'p, xo'p. E, ana bo'larkan-u, endi Husan bilan 100% boshqa-boshqa odammiz. Mayli, boya Husan ham kalga oldirib ketibdi. Aha. Uf, Hasan, tezroq bo'l. Hop, namuncha shoshirasan. Darsga kech qolamiz. Boshim og'riyapti, Husan. Men uyga ketdim. E, dars bor-u. A, o'zing amallab borasan. Har doim shunaqa qiladi. Aka-ukalar bitta sinfda o'qishi mumkinmi? Albatta, agar ular Hasan Husan bo'lsa. Tak, Ergashev Husan. Men. Yaxshi, Ergashev Hasan. Man. Ha, malades, bular umuman dars qoldirmaydi. Xayriyat, qutuldim. Aytgancha Hasan, ana u kitob nima bo'ldi? Ayrim Hasan Husanlarni faqatgina holidan ajratib olish mumkin. Husan, o'ziga indamagin-u. Aken Hasan g'irt bezdelnik-de. Men Hasanman. Voy, Husanni shunaqa demoqchi edim. Hazillashdim. Husanman. E, qaysi birisan o'zi? Aytgancha o'xshamaydigan Hasan Husanlar ham bor. Ye, qalaysan adash? Yaxshi. Hasan, bufetga boraylik. Ketdik, ketdik. Hasan, nima aytgan vaqting kelmaysan? Ha, mayli, olib keldimi chiqar. Obbo nimani? Jim, jinnini yoqma, men buni aytyapman. Ha? Hasan chekadimi? Manga umuman gapirma. Men nima qildim? Husanni aldab uyga jo'natib yuboraman, ikkalamiz aylanamiz deganding. Yo'q, e. Qara bitta gap eshitganman-da, chiroyli qizlar o'zini yana ham chiroyli ko'rsatish uchun yonida xunuk dugonasini olib yurar ekan. Shu to'g'rimi? To'g'ri. Sani chiroyli dugonang qatta? Yomon bo'ldi, ha? Hasanma Terminator. Hasan, yana nima qilgansan? Bugun darsdan keyin esingda, Xotiram yomon, eslatib yubor. Kontrda любойni yoraman deganding. Ketdikmi? Uchburchakli burchakning tashqi yuzasidagi konturmi? E, bo'ldingmi? Hozir qanaqa yoqadi buni? Husan, qaravor. Menmi? Ha, san. Ha, manmi? Hasanmi, menmi? Ha, san dedim-u. Kimni chaqiryapti o'zi? Ota-ona nima ism qo'ysa ekan deb bosh qotirib o'tirmaydigan, o'z ismi bilan tug'iladiganlar Hasan Husan bo'ladi. Hasan Husan bo'lishi o'ziga yarasha plus va minus tomonlari bor. Ey Husan, qarzing qachon to'laysan, uka? Men Hasanman aka. Ha, quloqqa tepishingni qara. O'tgan safar Hasandan so'rasam, yo'q, men Husanman dedilaring. Unaqa yosh bola qilmasa qarzing to'lab qo'y. E, kelinglar aka. Odatda egizaklar bir xil kiyinishadi. Tabiiyki bunday vaziyatda har xil muammolar bo'lishi aniq. Hasan? Ha. Qaysi biri maniki? Bilmadim. Hidlab ko'r. Aha. Ha, o'sha sassig'i saniki. Ko'pchilik hattoki Hasan Husanlar bir xil tush ko'radi deb o'ylashadi. Lekin Husanni tushi Hammasi sizniki. yo'q. Hasanni tushi esa xarakter va odatlarimiz bunaqa. Uf, isib ketdim. Oynani ochaylik. Yo'q, e, yop. Boshimni yuvganman. Hech bo'lmasa muzika eshitib ketaylik. Qo'y, shovqin umuman yoqmaydi. Lekin egizaklarning bittasiga nimadir bo'lsa, ikkinchisiga sezilishi bor gap. Ey, allergiyam bor-u, nima yeyapsan, ochapat? Yo'q, shu narsa yeganim yo'q. Ey, aldama, hamma joyim qichyapti-yu. Ha, qalay bo'lar ekan? Agar yana bir marta asabimga tegsang, hozir dovut yeb turib orqasidan suv ichaman, keyin ko'ramiz ahvolingni. Kattasanda bo'lmasa o'zim bilardim. Bo'pti, boshqa narsadan sport o'ynaymiz. Meni yutsang, aka deb chaqiraman. Xo'p, nimadan? Yugurishdan. Hasan Husan bo'lishi zo'r tomonlardan biri bizni ko'pchilik ajrata olmaydi va bundan kerakli paytda foydalansa bo'ladi. Внимание! Ma! Changimda qolib ketasan hali. Men kim bo'lganman? Bo'lishi mumkin emas. Bu safar to'shda birinchi keldim. Toshbaqamisan, tezlash. Bo'ldi. Bo'ldi, yutqizdim. Yedingmi? Ye. Bo'pti, senga bitta sirni ochaman. Hasan, San Hasan Husan O'xshashligimizdan boshqachasiga foydalanmasa-da. Voy Hasan, ukang qayerda? Ha, nima gaping bor edi? Ishim bor edi, chaqirvor. Uxlayotgandi. Menga aytur. Bo'lmasa mana shu xatni berib qo'ygin. Uchrashuvmish. Kutib qolmadingmi? Voy Husan keldingmi? Bu mengami? Voy yuzingga narsa tegdi, hozir. Voy, xol. Voy, sen hali Hasanmisan? Hali sen meni aldab yuruvdingmi? Bor yo'qol. Ho Hasan, nima? Nega E'zozani xafa qilding? E bor boshimni qotirma. Ki, ma'min yonidagi sanga tushundingmi? Ma'mi demoqchimisan? Hasan, O, Husan, Ho, tez kiyininglar, bozorga borib kelamiz. Oyim Hasan Husanlar har doim bir xil kiyinish kerak deydilar. Lekin bizni didimiz E bunda seryozniyroq kostyum shem klassik narsalar olaylik. Iya, undan ko'ra sportivniy narsalar olaylik. shuncha o'zingni ehtiyot qilib yurasan, lekin bu ahvol. Yetishli mazang bo'lmayaptimi? Yo'q, menimcha Husanning mazasi bo'lmayapti-da. Menga seziladida. Bo'pti, men uyga ketdim-a. Ko'pchilik bir-birimizdan farqlolmaydi. Voy, Hasan akammi? Hasan aka. Hasan aka? Menga qarang. Tinchlikmi? Men chaqirsam qaramaysiz. Yo'q, men u emas, u men emas. Men man u u. Hasan aka jinni bo'lmang. Nega kecha telefon qilsam ko'tarmadingiz? Yo'q, siz meni tushunmadingiz. Men aytmoqchi bo'lganim ana haligi. O'zingiz oqlamang. Voy, nima chizib olgansiz? Qo'lingizni oling, indamasa. Sizdan kutmagandim. Bevafo. Ha? O, singlimiz sen xafa qildingmi? To'xtanglar! Sizlar adashyapsizlar, men Hasanman. Yaxshi.